Mason Greenwood termada o'ynaydimi? Mason Greenwood Angliya termasidagi kelajagini Thomas Tuchel bilan gaplashib olmoqchi. The Sun ma'lumotiga ko'ra 23 yoshli futbolchi Angliya termasidagi kelajagi bo'yicha bosh murabbiy bilan uchrashuv o'tkazishni istaydi. Garchi Greenwood termaga qaytish ehtimoli yuqori bo'lmasligini bilsa-da, 2026-yilga jahon chempionatida ishtirok etishni niyat qilmoqda. Agarda Greenwood Angliya termasiga qayta olmasa, Yamaka fuqaroligini olib, ushbu davlat milliy jamoasi uchun o'ynashni o'ylab ko'radi. Eslatib o'tamiz, 2022-yilda Greenwood zo'rlov ayblovi bilan 18 oyga futboldan chetlatilgan va 2023-yil fevralda ayblov olib tashlangandi. O'tgan yozda Greenwood 26 million yevro evaziga Manchester Uniteddan Marselga o'tdi. Ushbu mavsumda u 6 o'yinda 2 gol va 1 assist qayd etdi. Angliya termasi tarkibida u faqatgina bir uchrashuvda qatnashgan. 2020-yilning sentyabr oyida Greenwood Millatlar Ligasi doirasida Islandiyaga qarshi o'yinda zaxiradan maydonga tushgan. Azbek Turg'unboyev Turkiya chempionati tur ramziy jamoasiga kiritildi. Sivasspor sharafini himoya qilayotgan hamyurtimiz Azbek Turg'unboyev Turkiya chempionatining 8-tur ramziy jamoasiga kiritildi. Futbolchimiz orta qolgan turda Hatayspor bilan o'yinda 2 golli uzatma berdi va 1 penalti ishladi. Toni Kroos: "Realda hamma ketishimdan xafa edim, ammo o'zim aynan shunday holatda klubni tark etishni xohlagandim." Shu yilning yozida futbolchilik faoliyatini yakunlagan Toni Kroos The Athletic nashriga katta intervyu berdi. Unda sobiq futbolchi faoliyatini yakunlashining asosiy sababi murabbiy bo'lish ehtimoli va hozirda u band bo'lgan loyihalar haqida gapirib berdi. "Qarorni ayolim bilan birga qabul qildik va bu haqida eng avvalo bolalarimga aytdim. Bu bir kunda bo'lib qolgan voqea emas. Oila bu mavzuda gaplashib keldik. Ayolim meni eng yaxshi tushunadigan inson va ko'pincha faqat uning fikriga quloq tutaman. U mening fikrimni oldindan o'qiya oladi. Shunday ekan, bu qarorni birgalikda qabul qildik. May oyidan avval edi adashmasam. Mart oxiri yoki aprel oyida shunday to'xtamga kelgandik. Chamasi 3-4 oy davomida ikkilandim, lekin men bir qarorga kelsam, shuni bajaradigan insonman. Birinchi navbatda bolalarga aytganimizning sababi shuki, ularning bu haqida mediada yoki maktablarda kimnadir eshitgan bir holda xabar topishlarini xohlamadik. Keyin esa o'zimga yaqin bir necha inson bilan bu xususda gaplashdim. O'zaro munosabatimizdan kelib chiqib, birinchi bo'lib Karloga aytdim. U men klubga kelgan birinchi yilda ham jamoa bosh murabbiy edi. U qarorim haqida birinchi bo'lib eshitishga haqli edi. Xuddi shu kunda prezident Florentinoga va Xosya Anxelga qo'ng'iroq qildim. So'ngra men bilan uzoq yillardan beri bir jamoada o'ynab kelayotgan futbolchilarga bu haqda xabar berdim. Men klubga bu haqda bir necha oylardan beri aytib kelayotgandim, ammo yakuniy qaror haqida avval Karlo, bir soatdan keyin esa Florentino bilan gaplashganman. Bu suhbatimiz rasmiy bayonotdan 3 kun oldin bo'lgandi va shuning o'zi ham ularning qanchalik ishonchli insonlar ekanligini ko'rsatadi. Ba'zida ma'lumotni sir saqlash juda qiyin va aynan mana shu holatda bu men uchun juda muhim edi. Boisi gap mening butun boshli faoliyatim haqida ketayotgandi. Ular barcha uchrashuvlarimizda ushbu qarorni qachon xohlasam o'shanda qabul qilishim mumkinligini aytishardi. Ha, bu sir emas. Qarorim bilan bog'liq voqea qayg'uli ishi bilan birga quvonchli edi. Bu yaxshi insonlar bilan dunyoning eng yaxshi klubidagi muvaffaqiyatlarga to'la bir davrning yakuni edi. Lekin men odamlarning, xususan Bernabeuning xayrlashuvi orqali nimalarga erishganimni his qilib quvondim. Buni so'z bilan ifodalab berishim qiyin. Ha, xayrlashuv marosimini kutgandim, biroq hech kim bu darajadagisini kuta olmasdi. So'nggi kuningdagi qayg'ularingga qaramay, bu seni xursand qila oladigan bir holatdir. Balki bu o'sha 10 yil va unda sodir bo'lgan ko'plab quvonchli xotiralar sababdir. Nima bo'lsa ham o'zimga o'zim qara, nimalarga erishdim dedim va bu kayfiyatim xafagarchiliklarimdan ustunroq keldi. Men aynan shunday ketishni xohlardim. Hech kim meni qolishga ham ketishga ham majburlamadi. Bu mening qarorim edi va o'sha kundan shunchaki zavq oldim. Bu natijalar va o'yinlarga bog'liq qaror emasdi. Hech kim xursand emasdi. Men o'ynayotgan darajamda faoliyatimni yakunlaganim uchun ko'pchilik bu vaqtni eng maqbul palla deb hisoblamadi. Fikrimni o'zgartirishga urinayotganlarda ham ular bunga erisha olmasliklarini bilib turardilar. Hammasi o'zgarib ketdi. Kunlarimni rejalashtirishga ko'proq vaqtim bo'lyapti va men buni doim xohlaganman. Mening loyihalarim bor. Akademiya, Germaniyadagi ligamiz, 4 yildan beri ukam bilan podkastlar yozib kelyapmiz va mening 3 nafar farzandim bor. Men doim ular bilan shunday vaqt o'tkazganman. Men Eden Hazardni maktabda ko'rib turaman va u ham Realda o'ynab yurgan kezlarida ham shunday edi. Juda ko'plab faoliyatini davom ettirayotgan futbolchilar bunga yetarli vaqt ajratishmaydi. Lekin ikkimiz doim bu masalada jiddiy e'tibor qaratganmiz.
Keyin esa akademiyadagi murabbiylar bilan tongi mashg'ulotlarni tashkil etamiz. Barchasini avval boshdan o'z o'rniga solib olishimiz kerak va shu tariqa barcha ishlar men xohlagandek rivojlanadi. Bu men uchun katta va muhim loyiha hisoblanadi. Uning muvaffaqiyatli bo'lishini istayman. Biz akademiya va undan kelib chiquvchi klub yaratmoqchimiz. Ushbu klub Madriddagi jamoalarga raqobat ko'rsata oladigan darajada bo'lishi kerak. Men bu loyihaga shunchaki ismimni yozib, o'zim chetda yurganim yo'q. 5 haftadan beri faoliyat yuritayotgan bo'lsak, atiga 3-4 kun u yerga bora olmadim xolos. Men bu ishdan ruxsat olaman. Men qandaydir ishni boshlasam, uni yuragimdan bajaraman. Bu ish hozir butun xayolimni o'g'irlagan. Oldimda variantlar ko'p edi va men ushbu loyiha bilan ishlashga qaror qildim. Bu ikki bir-biriga mutlaqo o'xshamaydigan holat. Chempionlar ligasini yutgan futbolchi va yaxshi futbolchi bo'lishga harakat qilayotgan 21 yoshli bolaning ketishi o'rtasida farq bor. Bunday yosh vaqtingda bunday ligaga borsang, bu seni yaxshi futbolchi bo'lish va sovrinlarga tushishdan mahrum qiladi. Mana gap nima haqida edi. Umuman men uchun istalgan futbolchining o'sha yerlarga borishi yoqmaydi, lekin Madrid va Yevropada afsonaga aylangan Nacho va Cristiano Ronaldo kabi futbolchilarning o'sha yerlarga borishi mutlaqo boshqa masala. Men murabbiy bo'lmoqchi emasman, o'ylab ham ko'rmayman. Imkonsiz. Qachondir Carlo Ancelotti xohlasa, men unga o'z fikrimni berishga tayyorman, lekin u nima uchun faoliyatimni yakunlaganimni biladi. Buning eng katta sababi tinimsiz safarlar, mehmonxonalar va hokazo. Bunda maydonda o'tkazadigan 90 daqiqaning zarracha ta'siri yo'q. Agar gap futbolning o'zida bo'lganda bilmadim, necha yoshgacha faoliyatimni davom ettirardim. Biz tez-tez gaplashib turamiz. Aloqalarimiz uzoq yillik, biroq Kalvo mendan bu haqda so'rab ham o'tirmaydi, chunki javobimni biladi. Valdebebasdagi kun futbolchilardan ham ko'ra murabbiylar uchun og'ir kechdi. Futbolchi bo'lsang kelasan, ishingni qilasan ketasan. Murabbiy esa birinchi keladigan odamdan oxirgi ketadiganigacha mas'uldir. Ularning safarlari esa tugamaydi. Men o'zimni akademiyada yaxshi his qilaman. Men hayron qolmadim. U buni xohlaganmi yoki yo'q bilmadim, lekin Thomas Tuchelni Angliya jamoasi bosh murabbiyligiga tayinlashgandan hayratda emasman, chunki u juda yaxshi mutaxassis. Menga uning Angliyada qilgan ishlari yoqadi. Ingliz tilini yaxshi biladi, Chelsea bilan Chempionlar Ligasini yutgan va Angliyadagi imiji ham yaxshi. Sport direktori bo'lish yomon fikr emas. Sen erkinroq bo'lasan, ko'p ishingni telefonda bitkazish mumkin bo'ladi. Lekin hech qachon murabbiylik qilmayman. Men bir klubning emas, ko'plab bolalarning murabbiyi bo'lishni afzal bilaman. Zergzi qishda Myunxenni tark etib, Seriyaga qaytishni istamoqda. Joshua Zergzi Manchester Unitedni tark etish haqida o'ylamoqda. Calcio Mercato xabariga ko'ra, Manchester klubi tomonidan yozda Bolonyadan 42,5 million yevroga sotib olingan Niderlandiyalik hujumchi qishki transfer oynasida jamoani tark etishni istamoqda. Joshua yanvar oyida ijara asosida Italiya A Seriyasiga qaytishni rejalashtirgan. Bu masalada yakuniy qaror Manchester United murabbiylar shtabi va klub rahbariyati tomonidan qabul qilinadi. Qayd etilishicha, Zirkzining sobiq murabbiyi hozirda Juventusni boshqarayotgan Tiago Motta aynan Joshua singari hujumchini izlamoqda. Turin klubi Niderlandiyalik futbolchini ijaraga olish imkoniyatini ko'rib chiqishga tayyor. Jaloliddinov Neftchini tark etdi. Rasman mavsum boshida Neftchi safiga kelib qo'shilgan Jasur Jaloliddinov farg'onaliklar safini tark etdi. Buni klub rasmiy sahifasi orqali ma'lum qilmoqda. Jasur Jaloliddinovga ahil jamoamiz nomidan kelajakdagi faoliyatiga omad yor bo'lishini, jamoamiz ravnaqi yo'lda qo'shgan hissasi uchun minnatdorchilik bildiramiz, deyiladi klub rasmiy bayonotida. Tez orada Jaloliddinovning keyingi manzili aniq bo'ladi, u legionerga aylanishga yaqin turibdi. Persepolis FIFAga UEFA ustidan shikoyat murojaati yo'lladi. Sabab nima? Eronning Persepolis jamoasi FIFAga UEFA ustidan arz qilgani aytilmoqda. O'rinov Eron Pro Ligasi 4-chi tur doirasidagi Aluminiumga qarshi bahsda jarohat olib zaxiraga olingandi. Shundan so'ng u Tehron derbisini o'tkazib yubordi va Paxtakorga qarshi bahsda zaxiradan maydonga tushgandi. Legionerimiz Chador Malvuga qarshi bellashuvga tayyorgarlik oldidan yana jarohat oldi hamda bu bahsda jamoasiga yordam bera olmadi. Fors klubi shifokorlari ostoning jarohati borligi sabab terma jamoa yig'iniga bormaslikni tavsiya qilgan, biroq FIFA kurlarida futbolchini jamoada olib qolishga klublarni haqqi yo'q. Oston Toshkentga kelgach, Eronga qarshi o'yinda maydonga tushgan va jarohatini og'irlashtirib olgan. Persepolis tomoni muhim o'yinlar oldidan O'runovga kattalashgan jarohat band berishini vaj qilib ko'rsatmoqda va tovon puli talab qilmoqda. Hozircha rasmiy munosabat ikki tomondan ham bildirilgani yo'q.